بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز ومحترم دين قرداش دارمس أطانا aka əkə, ukalar opa singillar aziz farzandlar barchalaringizni kirib kelayotgan ulug' xutlug' bayramimiz iydul adho qurbon bayrami bilan chin qalbdan tabrik etishga ijozat bergaysiz alloh subhanahu va taolo bu bayramni barcha mo'min musulmon bandalari qatori siz bilan bizga ham oila a'zolarimizga ham qavmi qarindosh yori do'st birodarlar el yurtga barcha barchamizga qutlug' aylasin muborak aylasin bu bayram barchamizga iymon e'tiqod taqvo ibodat xayr barakaga sababchi bo'ladigan bayramlarimizdan bolishini nasib etsin albatta har yili qurbon bayramini aydil azhoni nishonlar ekanmiz barcha mo'min musulmonlar hammamiz alloh subhanahu va taoloning yo'lida har bir narsani qurbon qilishga tayyor turganimizni izhor qilamiz bu bayramning asosida allohning buyuk payg'ambari anbiyolarning otasi ibrohim alayhissalom ulug' yoshlarga yetganida ko'rgan farzandlari ismoil alayhissalomni qurbonlikka so'yish borasidagi ilohiy farmonni olganlari va o'sha farmonni tadbiq qilishga harakat qilib jigargo'shalari ismoil alayhissalomni yonboshlab yotqizib bo'yinlariga pichoq tortishga o'zlari demak harakat qilganlari asos turadi ushbu insoniyat tarixidagi nodir qissada payg'ambar alayhissalotu vassalom ulug' yoshga yetganlarida ko'rgan tilab olgan farzandlarini qurbonlik qilishga tayyor ekanliklarini izhori bilan birga qurbonlik bo'layotgan ismoil alayhissalomning otajon sizga nima amr qilinsa shuni qiling mani inshaalloh sabr qiluvchilardan topasiz degan mavquflari o'zlarining tutishlari ham demak namoyon bo'ladi de. ota o'z bolasini qurbonlik qilishga tayyor turganligi bola esa qurbon bo'lishga tayyor turganligi ibrat nasihat ma'nosida qayta qayta qur'oniy qissa o'laroq mo'min musulmonlarni yodiga solinadi bu bayram ana shunday qilinadigan ismoil alayhissalomni o'rnlariga alloh taolo fido qilgan buyuk qo'chqorni so'yish ramzi sifatida allohga qurbonlik uchun atalgan halol pok hayvonlarni so'yib go'shtini beva bechoralar qavmi qarindosh qo'ni qo'shnilarga tarqatish xayri ehson qilish o'zlari ham manfaatlanish ma'nolari ifoda etadi ana bu bayram yaxshilik bayrami xayr baraka bayrami xayr ehson bayrami ekanligi ana shundan ko'rinadi shuning uchun bu bayramni shodi xurramlik bilan quvonch va surur bilan kutib olish bilan birga boshqalarga ham xususan shu muhtoj toifadagi kishilarga shodiu -xurram, bax xurramlik baxsh etadigan quvonch baxt saodat baxsh etadigan amallarni qilish islom olamida keng tarzda olib boriladi mana ikki ulug' bayramimizdan biri bo'lmish qurbonlik bayrami ana shunday buyuk ma'nolarni allohni yo'lida qurbonlik qilishga tayyorlik va bu qurbonlik avvalo o'zimiz uchun e, qavmi qarindoshlar uchun o'zimizni birodarlarimiz insoniyat uchun yaxshilik qilish ifodasi ekanini demak ramzi sifatida de, yuzaga chiqadi alhamdulillah bu qurbon bayramigacha bo'lgan muddatda alloh taolo siz bilan bizga ko'pgina ne'matlarni quvonchli lahzalarni ato qildi ko'plab siz bilan bizga o'zining rahmati nozil bo'lishi barakoti nozil bo'lishiga oid quvonchli onlarni soatlarni kunlarni haftalarni yashashga Ta alloh taolo nasib etdi ana kirib kelayotgan qurbon bayramini al azhoni ana shunday quvonch bilan kutib olishimiz kerak mana shu kunlar küller, kunduz kunlarning eng ulug' kunlari ekanligi xususan arafa kuni hayit kunlari yilning kunduzlari ichidagi eng ulug' kunlar ekanligini bilishimiz bu kunlarda allohning zikri ibodat xayri ehson yaxshilik amallar qilish g'oyatda katta ajr va savoblarga sabab bo'lishini bilishimiz kerak ana o'sha ishlarni qilib kishilarni qalbiga surur bag'ishlash ma'nosidagi xizmatlarda bo'lishimiz kerak bo'ladi bemorlarni holidan xabar olish muhtojlarni holidan xabar olish yaqin kishilarni ziyorati xususan duogo'y ulug' yoshdagi kishilarni ziyoratini qilish bolalar kichik insonlarimizga quvonch baxsh etadigan xayri ehson ishlarini yaxshiliklarni qilishimiz kabi ishlar albatta hayit bayramni demak bir ramzi hisoblanadi doimo aytganimizdek bizning bayramimiz yeb ichish yoki moddiy narsalarga ruju qo'yish ma'nosidagina emas balki bizni bayramimizning asosiy nuqtasi ibodat bayram kechasida ibodatda bo'lish duolarda bo'lish bayram kunida ham ana hattoki og'zini ochmasdan namozga borish bizning bayramlarimizning asosiy nuqtasi e, o'sha hayit namozlari hisoblanadi ruhiy ma'naviy bayram hisoblanadi mazkur bayramlarga borganda yaxshi yangi kiyimlarni kiyish boricha ozoda kiyimlarni kiyish allohni zikrini qilib takbirlar aytish qaytishda ham shu ishlarni qilish ana qaytib kelgandan keyin qurbonlik qilganlar agar o'sha o'zlari qilgan qurbonlikni go'shti bilan og'iz ochsalar e, yaxshi bo'ladi shu narsalar demak kitoblarimizda ko'rsatilgan ana qurbonliklardan e, haligi ki aytganimizdek kishilarga e, ulashib berish ma'nolari hammasi yaxshilik xayr barakaga sabab bo'ladigan ishlardandir xulosa qilib aytadigan bo'lsak bu biz bu ulug' bayramda o'zimiz xohlagancha turli tuman ishlarni qilish bilan emas balki shariatimizda ko'rsatilgan kitoblarimizda bitib qo'yilgan mo'min musulmonlar ilmiy asosda qilayotgan tarzda bayram qilishimiz siz bilan bizga ajr savobga xayr barakaga sabab bo'ladigan ishlardan bo'ladi yana bir bor sizlarni barchangizni qurbon hayiti bilan chin qalbdan tabriklayman alloh taolo bu bayramni barchamiz uchun barakotli bo'lishini xayrli bo'lishini yaxshiliklarga sabab bo'lishini quvonch ulashadigan bayram bo'lishini nasib etsin siz bilan biz ojiz bandalarni barchalarimizni bunga o'xshash quvonchli bayramlarga qayta qayta erishishimizni va ko'pchilik bo'lib xursandchilik bilan bu bayramlarni kutib kuzatishimizni nasib etsin azizlar yana bir bor barchangizni chin qalbdan quvonch bilan mo'min musulmon bandalarni ikki ulug' bayramlaridan biri bo'lmish iydil azho qurbonlik bayrami bilan tabrik qilishga ijozat bergaysiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh